Assalomu alaykum hammaga. Hammaga xayrli kun. Xo'sh, bugun samyuvanni foydalari, zararlari haqida gaplashamiz. Xo'p, hayotda bo'lib o'tgan, masalan, menga murojaat qilgan, mana mana shunaqa menda muammolar bo'ldi. Samyuvan ichganimdan keyin degan bolalarni o'sha nima muammolar bo'lgani haqida, hayotiy voqealar haqida gaplashamiz. Xo'sh, birinchi navbatda samyuvan zararmi? Bu qanaqa zararlar keltirishi mumkin? Birinchi navbatda jigarga muammo tug'dirishi mumkin. Sababi liboy narsa, liboy dori, ichiladigan, og'izdan kiradigan dori jigarda sintez bo'ladigan bo'lsa, bu jigarga imminda samyuvan toksichni yomon ta'sir ko'rsatishi mumkin. Oshqozondagi muammolar. Masalan, men o'zim shu paytgacha realni menga murojaat qilgan, masalan, mana shunaqa muammo bo'lgan yoki og'aynimda bo'lgan deganlar ichida eng katta muammo o'sha oshqozonda bo'lgan bo'lishi kerak. Oshqozon to'xtab qolganmidi, nimadir ham bo'lgan, sal ko'proq vaqt bo'lib qoldi endi. O'sha eng ko'p pul 20 millionga tushgan. Mana bu samyuvanni zararlari ichida eng ko'p pulga tushgan deb bo'lmaydi, 20 millionga tushgan. Undan tashqari to'yish gormonini o'ldirib turadi desak ham bo'ladi. O'sha hisobiga moldek yeyiladi kurs paytida. U juda ham ko'p yeyish ham qanaqadir muammolar keltirib chiqarishi mumkin. Oshqozonga og'irlik qiladi, og'irlik qilishi mumkin. Hazm sistemasi yomonlashishi mumkin. Xo'p. Va buni ichib bo'lgandan keyin to'yish, o'sha to'yish gormoni tiklangan hisobiga ovqat yeyolmay qolishingiz mumkin umuman. Umuman masu ishtaha ancha pasayib ketadi. Masalan, oldin 4-5 mahal ovqatni olayotgan bo'lsangiz, keyin 1-2 mahalga tushib qolish xavfi bor. Samyuvanni ichib bo'lgandan keyin, sababi ishtaha yana ishtaha uje kamayib ketadi. Ovqat yeyolmay qolasizlar. Undan tashqari erkaklik mujusko gormon testosteronligi, testosteron sekretsiyasi, androgen testosteron mujusko gormonli tushishi mumkin. Bu kim bilsin, balkim bepushtlikka olib keladi, bilmadim, kim biladi endi. Lekin testosteron tushsa libido pasayishi mumkin. Libido pasaysa ereksiya kamayadi. Undan tashqari testosteron tushganligi hisobiga har xil jinsiy muammolar kelib chiqishi mumkin. Suyaklardagi kalsiy, kaliy, magniy va hokazo shunga o'xshash mikro makro elementlarni yulib ketishi, suyak mo'rtlashishi bo'lishi mumkin. Undan tashqari bu juda ham ko'pchilikda bo'ladigan muammo, samimiy aytganlar biladi hammasi, pashti ugri toshib ketishi, tanada ugri ya'ni fandagi nomi akne, butun tanaga, yuzga toshib ketishi mumkin. Va endi o'sha gormonal fonni hisobiga bo'lishi mumkin. Masalan, o'sha o'zi asosiy muammo, masalan, steroid ishlatganda ham asosiy ugri chiqishiga muammo steroidni yomonligi, ya'ni o'sha toza emasligidan emas, gormonal fon buzilganligi hisobiga. Bu mana shu buni ham o'sha ugri toshishi o'sha hisobiga bo'ladigan bo'lsa, kim bilsin, estradiollar, prolaktin, progesteron, jinsiy gormonlar ko'tarilib, gormonal fon buzilib ketishi mumkin. Gormonal fon buzilib ketadigan bo'lsa, keyin samyuvan ichgandan keyin sizlar samyuvanni 100 ming so'mga oladigan bo'lsangiz yoki 70 ming so'mga oladigan bo'lsangiz, gormonal fon uchun 500-600 ming keyin xarajat qilib qolishingiz mumkin, shuning o'zi uchun. Xo'p, undan tashqari kursdan keyin atkat, ya'ni orqaga qaytish, masalan, 60 kilodan 70 kiloga chiqqan bo'lsangiz, polni даже 58-57 kiloga tushib qolishi ham mumkin. Faqatgina suv yig'adi. Faqatgina suv yig'adi, yig'otdi. Endi to'g'ri, moldek yeganini hisobiga o'zincha yog' yig'ilishi mumkin, lekin mushak o'smaydi. Xo'p. Nimaga 57-58 ga tushib ketishi mumkin edi? Masalan, 60 dan 70 gacha suv yig'ilgan bo'lsa, faqat o'sha suv chiqib ketadi, ya'ni 60 ga tushasizlar, ovqatlanish tartibi buzilib ketgan hisobiga ko'p ovqatlana olmayotganlik, ya'ni kaloriya, yetarlicha kaloriya, yetarlicha uglevod, yetarlicha oqsil yetkazib bera olmasligining hisobiga 57-58 kiloga tushib qolishi ham mumkin. Undan tashqari men hayotda realni ko'rgan muammolarim ichida o'sha eng kattasi o'sha 20 millionga tushgan bola. Undan tashqari husnbuzar toshishi, buni ham hayotda ko'rganman, bilaman va menga murojaat qilishgan pochkadagi muammolar. Pochkada ham muammo bo'lgan. Iltimos qilib qolardim, samyuvan sotayotgan odamlar, bu tabiiy, hech qanaqa ziyoni yo'q deb sotmanglar, endi insofingizni o'zingizga bersin. Uzr agarda
savdo uylarini kamay mana hisobimdan, ya'ni men o'sha mana shu gapirib berayotgan hisobiga kamayotgan bo'lsam, to'g'risini aytaman, hamma narsani to'g'risini aytgan yaxshi. Buning ichida garmanal narsalar bo'lishi mumkin. O'zbekistonga keladigan narxiga qaraydigan bo'lsak, daje deksametrdan ham bo'lmasligi mumkin bu narsa. Ancha arzon kelar ekan. Keyin bildim, juda ham arzon kelar ekan. Hech qachon 50 ming, 60 mingdan kelmas ekan bu narsa. Hammaga rahmat. Yana qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa, yozib qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha endi tezroq video qilishga harakat qilamiz, inshaalloh. Bitta like va bitta kommentariya ayamiz sizlar do'stlar. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.